Assalomu alaykum qadrli YouTube kanalimning aziz obunachilari. Bugun sizlar bilan o'g'il farzandli bo'lish uchun eng yaxshi ishlaydigan kalendar asosida hisob-kitob qilishni o'rgataman. Buning uchun faqatgina videoni o'tkazib yubormasdan, shoshilmasdan oxirigacha ko'ring va kommentariyaga o'zini eng yaxshi niyatlarini yozib qoldirgan obunachimga esa o'g'il oylarini aniqlashga shaxsan o'zim yordam beraman. Demak, homilani jinsini oldindan rejalashtirish mumkinmi? Albatta. Hozir men sizga mana shunday kalendar asosida natijaga chiqqan obunachilarimni, mijozlarimni natijalarini siz bilan bo'lishmoqchiman. Birinchi bo'lib natijalarni ko'rib chiqing. Bu sizning yana ham ishonchingizni oshiradi va unutmang, har bitta o'g'il uchun harakatdan oldin avvalo Alloh deb harakatni boshlang. Sababi Alloh berguvchi, biz bandalar esa sababini qilishga buyurilganmiz xolos. Bu video davomida 4 qizdan keyin o'g'illi bo'lgan mijozim yoki 2-3 nafar qizdan keyin o'g'illi bo'lgan mijozlarim natijalarini joylaganman. Hatto eng ko'pi 7 nafar qizdan keyin o'g'illik bo'lgan mijozim ham bor. Endi mana bunaqa holatlar ham uchraydi. Hammani oilasi har xil, hammani sharoiti har xil. Avvalo Alloh men iloji boricha yordam berishga harakat qilaman ayollarga. Mana xursand bo'lib yozyaptilar, qaranglar, 2 ta qizi bor. Men bu homilani o'g'il deb 100% deb tasdiqlab bergan o'zi. 2 ta qizim bor. 12-13 haftada o'g'ilcha dedi. Siz ham bir ko'rib bering deyaptilar. Mana hamma tavsiyalarimni rasmlarga olib belgilab olganlar, vitaminlar aytganman qo'shimcha. Keyin aytibdilarki, 2 ta qizim bor. Keyin qaynonam haydab yubordilar. Faqat qiz tug'adi deb, erim va 2 ta qizim bilan ijarada turibmiz deyaptilar. Iltimos, shunaqa vaziyatdagi qaynonajonlar, biroz to'g'ri tushuninglar, bular avvalo Allohning qo'lida. Men ham qo'ldan kelgancha yordam beraman. 100% o'g'il tug'dirib qo'yadigan hech kim yo'q. O'sha uchun avvalo Alloh deb chiroyli duoda bo'lib turinglar. Mana Xudo xolisa bulardan ham yaqin o'rtada o'tsif kelib, polvonchamizni rasmlari kelishini kutib qolamiz. Har xil vaziyatdagi mijozlar borda, hammani holati har xil. Mana o'tgan yil oktyabrda yana bitta bo'lgan natijamiz bor ekan. Bu mijozim qizaloqqa olganlar. Bu mijozimni 2 ta yoki 3 ta o'g'illari bor edi. Mana qaranglar. Boshdan sentyabr ketyapti, taqvim qilganmiz. 2024-yilda, 25-yilda o'sha qizaloqcha tug'ildi. Bu qizaloqchamiz ba'zilarda o'g'il ko'pda, juda ham qiz bola kutishadi. Mana Xudoga shukr, natijaga erishib qizchali bo'ldilar. Bu yerda yana bitta patsientkamda homila jinsini aniqlab berganman. Undan oldin mana bu o'g'ilchamiz mana. O'g'ilchamiz tug'ilgan. Bular ham natija. O'g'ilchali bo'lganlar, keyin martda o'g'ilchali bo'lganman deb yozdilar. Hozirgi homiladorlik vaqtlarini menga yana yozdilar. Aniqlab beraman. Qizchaga kelyapti, Xudo xolisa bu safar homiladorliklari. Mana bularda ham assalomu alaykum. Mana ko'rsatdi, ishonsam bo'ladimi o'g'il ekanligiga. 20-21 haftalikmiz. 14 hafta-yu 4 kunlik ekanmiz. 13 haftada qizga o'xshayapti deganlar. Bunaqa holat tez-tez uchrab turadi, aziz kuzatuvchilar. Ya'ni o'zida boshqacha ko'rinib qolishi mumkin. Bu mutaxassis aybi emas, bu homilaning joylashuvi, jinsiy organlar rivojlanishi bilan bog'liq hisoblanadi. Bitta qiz farzandlari bor, biza ikkinchisiga mana o'g'ilga taqdim qilib chiqqanmiz. Qachondan 25-yil yanvarda harakatni boshlaganmiz. Xudo xolisa oktyabr oyida yozganlarida 20-21 haftalik ekan. 26-yilga yaxshi natija kutib, polvonchani rasmlaridan biz kutib qolamiz. Mana bu eng mashhur saqlanib kelayotgan kalendarlardan biri hisoblanadi. Bunda hisob-kitob qilishning 2-3 xil usuli bor. Men hozir bitta sizga osonni ko'rsatib berib o'taman. Buning uchun bizga chap tarafda, sizdan chap tarafdagi yozuv berilgan oylar bu sizning tug'ilgan yilingiz. Yuqoridagi berilgan oylar esa eringizning tug'ilgan oyi hisoblanadi. Ya'ni ikkalangizning tug'ilgan oylaringiz kelib birlashadi va birlashgan nuqtadagi raqamni biz hisob-kitob uchun olamiz. Buning uchun asosan aytaylik tug'ilgan vaqtlari o'sha tanlangan oyni 5 dan 25-sigacha o'sha oyga mos kelganlar ko'proq tushadi. Aytaylik ona 20-mayda tug'ilgan, ota esa 15-sentyabrda tug'ilgan deylik. Ikkalasini olib kelib birlashtirganimizda o'rtada 9 raqami chiqdi.
Va bu 9 raqami bizdagi birinchi javob. Ikkinchi bo'lib qiladigan ish usulimiz esa onaning yoshini, hozirgi yoshini hisoblash bo'ladi. Ko'pchilik yosh hisoblashda xatoga yo'l qo'yadi va kommentariyada "Menda xato chiqdi" deb katta-katta qiyshaytirib yozib qo'yadi. Hurmatli onajonlar, bular qiziqish uchun 100% usul mavjud emas. Avvalo Alloh, lekin ko'plab ayollarga yordam bergan usullarni yordam sifatida men sizlarga beryapman. Endigi qiladigan usulimiz onaning yoshini olamiz. Aytaylik, ona 26 yoshda va onaning yoshidan shu chiqqan raqamni ayiramiz. Ayirganimizda 15 raqami chiqadi va 15 raqami toq bo'lganligi uchun homila bu oyda bo'lganda, ya'ni homiladorlik yuz berganda bu yili o'g'il bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Agarda toq raqam chiqsa o'g'il, juft raqam chiqsa esa qiz ehtimoli shu tanlangan oylarda yuqoriroq bo'ladi. Agarda siz mutaxassisning aynan o'zida juda ko'plab jamlangan usullar yordamida eringiz va sizning ma'lumotlaringiz asosida taqvim, ya'ni grafik qilib berishini istasangiz, kommentariyada berilgan lichka orqali aynan mutaxassisni o'ziga bog'lanishingiz mumkin va u joyda aynan siz uchun maxsus nechidir bosqichlik taqvimlar ishlab chiqiladi. Va bu taqvimlarning yaxshi tarafi bunday bittagina kalendar emas, bir nechta usullar jamlanmasi asosida tuziladi va siz yuqorida ko'rgan natijalar aynan shunday murakkab jamlanmalarning mahsuli hisoblanadi. Shuning uchun yaxshi niyatlar bilan kommentariyada chiroyli o'z fikrlaringizni bildirib qoling va kelgusi videolarda balki kimgadir misol qilib keltirib video ishlagan vaqtimizda kommentariyalardan kimnidir hisobga olib o'sha mijozni o'g'il oylarni chiqarib berishimiz mumkin. Juda ko'p kommentariyalardagi fikrlarda yaxshi yozilgan va ma'lumotlari berilgan mijozlarni javoblarini biz video qilib ishlab chiqishga hozirda harakat qilmoqchimiz va albatta videoga like bosib qo'yishni, yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.